Uyda boshqa qayerda bo'lardi? Qizimsiz? Bor olib chiq, uy ketamiz. Bunaqa oson ketib qoladigan xumor yo'q. Tushunmadim. Bo'pti. Bitta shartim bor. Alohida kvartira olib yashaymiz. Siz, men, qizimiz. Shundagina mayli ketishi mumkin. Shu gaplarni senga oying o'rgatdimi? Yana o'zgarib qolgansan? Gap o'rgatyaptimi? Qachon uying kelsang o'zgarib qolasan. Bilasanmi shuni? Alohida yashaymiz degan gap yo'q edi-ku. Ha? O'zing o'ylab topmagandirsan? O'zimiz yashasak nima qildim? Uyda oyjonni gaplardan to'lib ketdim. Nima, men xizmatkormanmi? Charchadim hammasidan. Sizni qiliqlaringizdan ham charchadim. Mehnat qilib hech kim o'lmagan. Kelinmisan, xizmatini qilasan. Ota-onamni ham xizmatini qilasan. Shuncha yil xizmatinglarni qilganim yetar. Bo'ldi, ko'rsangiz ko'ning. Yo alohida kvartira olib yashaymiz, yoki bo'lmasa, nima bo'lmasa? Ajrashamiz. Ajrashamiz? Madina, o'ylab gapiryapsanmi? Og'zingdan chiqib ketyaptimi shu gaplar? Charchadim. Siz majbur qildingiz bunga meni. Nima, sen bolamizni tirik yetim qilmoqchimisan? O'zingiz shartimga ko'nmayapsiz. Nima qilishim kerak? Nimaga endi sen shart qo'yishing kerak? Erkakmisan, ha? Yo mendan kattamisan? Ha, sen shu yerda o'ynab o'tirgin. Men hozir kelaman. Oying qolib ketdi-ya, kim kelgan ekan? Sen yeringni rozi qilishing kerak. Shularni oying o'rgatganmi senga? Oyimni qo'shmang. Endi tarbiyam yoqmay qoldimi? Orqamdan yurib, seni yaxshi ko'raman, tarbiyalisan degan kim edi? Siz aniq kimnidir topgansiz. Menga qara, o'chir ovozingni. Qayoqdan olding bu gaplarni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Nega mahallamga kelib, ostonamda janjal qilyapsiz, ha? Sen ichkariga kir. Oyim o'zi. Bo'ldi, ichkariga kir. Men emas, qizingiz bitta gapga ko'nmayapti. Qarang-a. Boshida qizimdan yaxshisi yo'q edi. Endi yomon bo'lib qoldimi qizim? Bolam? Oyi, alohida chiqamiz deydi kvartiraga. Ha? Qanaqa men ota-onamni tashlab chiqib ketaman? Alohida chiqib ketasiz-da. Qachongacha ota-onangizni etagini ushlab yurasiz? Yo'q, siz chiqib keta olmaysiz. Hay, alohida yasha olmaysiz. Chunki ishingiz betayin. Topish tutishingiz yo'q.